Pahlavon va Minal Mehmon sifatida bugun maydonda harakat qilayotgan yashil libosdagi Do'stlik Toshkent jamoasidan boshlaymiz. Darvozada tempda boshlayapti o'yinni. Xavfli vaziyat, zarba, ikkinchi urinish. Do'stlik birinchi taymning o'zida, birinchi taymning ilk daqiqalarida yo'q hisobni ochishi mumkin edi. Hozir to'p uzatib berildi. Kim zarba yo'llaydi? Muhammad Ali Tursunov olib chiqyapti to'pni va mana bu yerda pressing do'stlikka e'tibor bering. Deyarli 6 futbolchi raqib jarimani chosing. Har doim har qanday vaziyatda to'pni o'sha mayda paslar bilan o'ynashga urinadi. Bu yoqimli holat. Mana e'tibor bering, bitta diagonal pas va Andijon 2 xavfli hujum uyushtiryapti. Offside. Hozir hakam jarimani chasi ichida joy talashayotgan yigitlarni tartibga chaqirmoqchi. Sariq kartochka ko'rsatilyapti hozir. Andijon 2 to'g'rirog'i. Uzatma ko'ramizmi? Bor uzatma. Darvozabon ham xatoga yo'l qo'ydi chiqishda to'p uchun. Bo'lim baxtiga markaziy himoyachilar toza o'ynashdi bu yerda. Zarba va darvozabon Asadbek Toshpo'latov. Qani buni yakuni qanaqa bo'ladi? Yo'q, yakun kutilganidek bo'lgani yo'q deb turganidek yo'q. Yana hujum temp olyapti. 2-chi temp. Uzatma. Kim bor bu yerda? Jamoadoshiga to'pni qoldirdi. Qanot Andijon endi hujum uyushtiryapti. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin edi agar do'stlik qo'l qolish kerak. Ancha yuqoriroqqa chiqib pressingni amalga oshiryapti va mana endi ularda hujum ham bor. Darvozabon Javohir Qilichdan o'tkazilgan U16 O'zbekiston chempionati bahslarida va shaxsan menda yaxshi taassurot qoldirganda hozir do'stlikda xavfli vaziyat. Yo'q, burchak to'pi ko'rmaymiz. Ikkinchi urinish darvozabon va Andijon 2 vakillari. Xavfli vaziyat. Topni tepib orqasidan yugurib ketadigan futbolni ko'rsatmoqchi emas. Chiqib ketishdi maydon markazida va mana endi qanot do'stlikda vaziyat bo'lishi mumkin. Xavfli hujum, zarba va to'p darvoza to'rida. Yo'q, ofsayd. Ajoyib uzatma, darvozabon ulgurdi. Oldinga endichi. Yana Aziz Usmonov ulgurmadi va yana Asadbek Toshpo'latov. Qanot do'stlik hujumga o'tmoqda. Javohir Musajonov o'tdi raqibidan. Endi qanday qaror qabul qiladi? Uzatma bor, lekin ko'ngildagidek emas. Bo'ldi. Birinchi bo'lim yakunlandi. Qisqa tanaffusdan so'ng qaytamiz. Sport so'zidan uzoqlashmang. O'z-o'zidan pastroq tushishi aniq. Xavfli vaziyat, zarba, darvozabon o'z o'rnida. Fazliddin Shahboz Jumaboyev o'tdi qanotga. Andijonning hujumi Rajabboyev, zarba va darvozabon Asadbek Toshpo'latov o'z o'rnida. Mo'minov Shahboz Jumaboyev oldinga. Shahboz o'tdi to'p. Dilmurod Abduqahhorov yo'q. Daqiqalardanoq bir kishi kam bo'lib qolgan qizil kartochka sababli va maydonda kamroq bo'lishlariga qaramasdan do'stlik futbolchilari hozircha hisobda oldinda borishyapti. Darvozabonning qo'pol xatosi. Buning uzatmasi, ikkinchi urilishi ham omadsiz do'stlikda. Mana endi to'p uchun kurashda qanoti keskin kurash boryapti. Do'stlik a'zosi Javohir Musajonov harakat qilyapti. Bitta raqibdan o'tdi, ikkinchisidan o'tdi. Zarba yo'lladi va darvozabon. Bizdan farqli o'laroq u yerda hisob hozircha 1-1. Agar kimga Shahrixon jamoasi yoki Chig'atoyning o'yini qiziqroq bo'lsa, Sportsuzning YouTube'dagi hozir mana bu hujumni ko'rib olamiz. Andijon deb ko'rad bo'lishi mumkin. Jumaboyev uzatma, darvozabon o'z o'rnida. Asadbek Toshpo'latov.
Hisob tenglashmoqda. Andijon o'yinga qaytdi. Yana Do'stlik xavfli hujumga o'tib ketyapti. Hujumni davom ettiradi O'ktam Abdumalikov. Ortga Fazliddin Zuhriddinov qarama-qarshi qanotga zarbachi. Zarba, lekin o'yindan tashqari holatda edi hozir. 73 raqamdagi Shokir Odiljonov shu bois u kiritgan yoki u urgan gol ham baribir inobatga olinmas edi. Yaxshi pas o'tdi. Dilmurod Abduqahhorov oldinga zarbani kim yo'llaydi? Xavfli vaziyat! Top darvoza to'siligida qapti. Rajabboyevning ikkinchi urinishi. Mana bu uchinchisi. Hozir Do'stlikka omad kulib boqdi. Abduohid Sharipov xatoga yo'l qo'ydi. Ozod Qahhorov qochib ketishga urinyapti. Ozod raqibidan qochib ketdi ham orqaga Jumaboyev. Zuhriddinovga Zuhriddinovning zarbasi raqibni to'xtatdi. Bu sariq kartochka so'zsiz. Yaxshi pas, darvozabon ulgurdi, birinchi bo'lib chiqib keldi topga. Top o'tmadi lekin Ozod Qahhorov ko'rdi Jumaboyevni. Jumaboyev boshini ko'tardi, zarbachi. Uzatma. Xavfli vaziyat, top darvoza ustuniga tegib qaytdi. Do'stlik yana bir bor qutulib qolyapti juda xavfli vaziyatdan. Yo, mana endi bo'ldi. Qisqa tanaffuschadan so'ng penaltilar seriyasini tomosha qilamiz, bizdan uzoqlashmang. Chalindi Azizov, zarba va darvozabon Javohir Qillichev olib chiqdi to'pni. Andijon 2 uchun ancha omadli boshlandi, lekin bu omadni muvaffaqiyatga aylantirish uchun davom ettirish kerak. Odiljonov to'p oldiga keladi. Boya darvoza to'sinini nishonga olgan futbolchi yaxshilab tayyorgarlik ko'ryapti. Zarba va gol. Andijon 2 hisobda oldinga chiqib olyapti penaltilar seriyasida. Hozircha Bruno, lekin oldinlab ketishga shoshilmang. Hali 4tadan zarbalarni yo'llashi shart jamoalar. Xo'sh, Do'stlikdan ikkinchi zarbani ijro etish uchun 6-chi raqamdagi yana bir zaxirada maydonga tushgan va yana bir Alisher ismli futbolchi boshqa birida Alisher Nazipov to'p oldida. Birinchi Alisherning zarbasini Javohir Qilichev qaytardi. İkinci Alisherçi qani. Zarba yo'q. Bu Alisher ancha abjirroq chiqdi darvozabonga, hech qanday imkon qoldirgani yo'q. 1-1 tenglashyapti hisob penaltilar seriyasida, ammo bitta zarba yo'llash imkoniyati bor. Andijon 2-da. Yana bir zaxiradan maydonga tushgan futbolchi 15-chi raqamdagi Hoji Akbar Mo'minov keldi to'p oldiga. Darvozabon o'z o'rnida.
Asadbek Toshpo'latov. Bir-bir seriyadagi hisob ham, tablodagi hisob ham hozircha bir-bir birlarni ko'rsatmoqda. Xo'p, endi qanday javob beradi bunga Do'stlik futbolchisi? Do'stlik safidagi 15-chi raqamdagi futbolchi bu Abdulloh Usmonov. Abdullohning zarbasi, Abdulloh hech qanday imkon qoldirgani yo'q darvozabonga. Qahhorov top oldiga kelyapti. Andijonni asosiy vaqtda mag'lubiyatdan qutqarib qolgan futbolchi. U ham zaxiradan maydonga tushganlar sirasiga kiradi. Texnikasi yaxshi ekan bu yigitni. Qani zarbasini ham bir ko'ramiz. Zarba hech qanday imkoniyat qoldirgani yo'q. Ozod Qahhorov darvozabon turgan joyiga zarba yo'lladi. Qoyil. Seriyadagi hisob tenglashyapti 2-2. Endi Do'stlik a'zosi zarba nuqtasiga chiqib keladi. Bu 5-chi raqamdagi markaziy himoyachi Asrorbek O'rinboyev. Zarba! Darvozabon top yo'nalishini topdi-yu, lekin ulgurmadi. Asrorbek O'rinboyev davom ettiradi. Endi Andijon 2. Bunga qanday javob berarkan? Hozircha seriyada Do'stlik oldinda bormoqda 3-2. Andijondan esa xuddi Do'stlikda bo'lganisi kerak 5-chi raqamdagi futbolchi top oldiga keldi. Bu Abubakir Rajabboyev. Abubakirda ham yaxshigina zarba bor. Balki zarbani va aniq, aniq. Juda aniq deb bo'lmaydi. Har holda amalladi Abubakir va hisobni tenglashtirdi. 5-chi zarbani ijro etish uchun Do'stlik futbolchisi keladi top oldiga. Bu 21-chi raqamdagi Jamshid To'lqinov. Jamshid zarba, top darvoza to'siniga tegmoqda. Voh, bunisini mana buni burilish desa bo'ladi. Xo'p, Andijon 2. 3-3ni 4-3ga aylantira oladimi? Mana shu zarbani hozir tepadigan futbolchiga juda ko'p narsa bog'liq. Andijon 2 a'zosi o'zi ham hayallayapti. Mana kameralarimizga hali berakeli ko'rinayotgani yo'q. Uning zimmasida hozir juda katta yuk turibdi. Ha, bu agar adashmayotgan bo'lsam xuddi o'zi Jumaboyev, Shahboz Jumaboyev. Shahboz aniq zarba yo'lla va jamoangni keng bosishga olib chiq yoki penaltilar seriyasi davom etsin. Jumaboyev zarba, hech qanday imkoniyat qoldirgani yo'q. Shahboz Jumaboyev va seriyada hisob 4-3. Andijon 2 turnirni davom ettiradigan bo'ldi. Bugungi o'yin uchun Do'stlikka alohida minnatdorchilik bildirish lozim. Bir kishi kam bo'lib o'ynaganiga qaramay, jamoa oxirigacha kurashdi va hatto so'nggi penaltigacha o'z imkoniyatlarini saqlab qoldi keyingi bosqich uchun. Ajoyib bahs, bu bahsni SportsUz sizlarga jonli efirda namoyish etdi. Bizdan uzoqlashmang, birozdan so'ng bizni yana bir super to'qnashuv kutib turibdi. Barchangizga omad.